Bismillahirrahmanirrahim. Usul-i itikad ahl-i sünne vel cemaat kitabından. Siyak-ı maruviye fi ennel makamel mahmuda huve şefa'a. Makamel mahmud şefaatliği hakkıdaki rivayet. Yani ona az onda dua kılamız ve ba'athu makamel mahmuda. Resulullah'ın dua kılamız. O kişinin makamel mahmud getirilir gendi. Maktalingen uğrun makam yani. O şey makamel mahmud ne maddese o şefaat. Qiyomatda odamlar o'rtasida hukm qilish uchun Alloh taolo hukm qilish uchun Allohdan izn so'rash. Mana shu Rasulullohga berilgan maqom ya'ni. Bu Rasulullohga xos dedik mana, kishiga berilgan xususiyatlardan. 2091-92 hadislarda keladi, Ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilar. Inna nas yawmal qiyamati yasiruna jasan. Qiyomatda ummatlar hammasi tiz çöküp oturadılar. Her bir ümmet peygamberine ilgeşedi. Ya kulun ayçadik ya fulan işfa' lana hatta tentehiye şefaat ile nebis-i sallam. Ey fulanca bizge şefaat kıyandıp hem peygamberine borup ümmetler ayıp gelip ahir peygamber aleyhisselamını aldıge kilediler. Ana şu Allah Teala o kişinin makam-ı mahmudke tırıltırgen oranı da ördü yaptı. 2093 hadis Ka'b ibn Malik radıyallahu anh'dan geldi ki şeytler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Yub'asun nas yevmel kıyama fekun av ana ve ummeti ala tillin. Men adamlar kıyamet gününde tiriltirilgende men ve ummetin bir tipelik üstü bulamız dediler. Ala tillin yok ki. Ve yaksuni Rabbi hulleten hazra. Rabbim menge yeşil hulle yani çapan ki yigizadı. Sonra izin bir adı men gapirishligimga, men Alloh xohlagan gaplarni gapiraman. Ya'ni maqtovlik bir so'zlarni. Ana shu maqomul mahmuddir dedilar. Hop, keyingi hadis ham shu ekan, yajmaullohu nasa yawmul qiyamati fi sa'idin wahidin yanfuzuhumul basar va yasmahumud da'i. Alloh qiyomatda odamlarni bir tepalikka jamlaydi. Hammaning ko'zi ko'radigan va duo chaqirgan odam eshitadigan darajada bo'ladi. Ya'ni hamma bir xil qilib qarab ko'rsa bo'ladigan bir tip-tekis joyda Alloh taolo odamlarni jamlaydi. Aytadik, "Ya Muhammad" deydi. "Labbayk va sa'daik" deydi. "Wal khayru fi yadayk tabarakta va ta'ala" ana shu maqom Muhammad deyiladi. Keyingi hadis Hudayfa radhiyallohu anhu aytadilar, "Alloh insonlarni bir tepalikka jamlaydi. Chaqirgan odam hammasi eshitadigan, qaragan odam ko'radigan yalang'och, yalangoyoq, yalang'och holatda hamma sukut qilgan." Allah yaratken de hani hılkatta. Hiçbir nefs Allah'ın iznisiz gapirmeydi. Kim gapirmeydi? Şimdi bir nida kıladı. Allah Azze ve Celle. Ya Muhammed de. Fekul Resulullah Aleyhisselatü Lebbeyke ve sa'deyke vel khayru fi yedeyk. Vel mehdiyu men hedeyt. Abduke beyni yedeyk. Ve leke ve ileyk. La menca ve la melca minke illa ileyk. Tebarakta ve ta'aleyt. Subhaneke Rabbil beyti. وذلك المقام المحمود الذي ذكر الله عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا degan oyatda aytilgan maqom mana shu bo'ladi. Ya'ni omnanari fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Kechasi o'zingizga nafil qilib qo'shimcha qilib tahajjud qiling, shoyad robbingiz sizni maqomul mahmudga tiriltirsa degan. Mana maqomul mahmud Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bitilgan, lekin o'sha yerga Alloh azza va jalla kishini turg'izishlik uchun ham baribir mana kechasi bilan turib namoz o'qing deyapti. Keyingi hadis ham shu ekan. 96-97 hadisga o'tamiz. Abdulloh ibn Umar aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "La yazalu rajul yas'al hatta yati yawmul qiyamah laysa fi wajhihi muz'atun min lahm." Odam ba'zi odamlar shu tilanchilik qilib so'raveradi, hatto qiyomatda kelganda yuzda bir parcha go'shi bo'lmaydi deganlar. Ya'ni yuzsizlik qilib so'ravergandan keyin tilanchilik qilib, oxirida qiyomatda ham shu amaliga jazo bo'lib, o'zi ham yuzsiz bo'lib keladi, haqiqiy endi. Betida, yuzida go'shi yo'q, bir parcha ham. Aytdilarki, quyosh yaqinlashtiriladi. Hattoki teri quloqlargacha odamlarga yetadi, ya'ni quloqgacha teriga botadi. Mana shu holatda turganda yordam so'rashadi. "Ey Nuh" deyishadi. "Nuh, men sizlarni sahoblaring emasman" deydi. So'ngra Musa ham shunday deydi, so'ngra Muhammad islom kishi shafaat qiladilar. Odamlar o'rtasini ajrim qilishi uchun yurib keladilar, hatto jannat eshigidan ushlaydilar. Ya'ni ochiq jannat ochib beradigan ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'ladi. Ana shu paytda Alloh kishini maqomul mahmudga tiriltirgan vaqt bo'ladi deyapti.
Hop, 2097-chi hadis Abdulloh ibn Amr ibn As aytadida, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana bu oyatni tilovat qildilar. Ibrohim alayhissalom haqida: "Robbi innahunna adlanna kathiran minan nas." Ey Robbim, bu sanamlar ko'p odamlarni yo'ldan urdi. Kim menga ergashsa mendandir dedilar. Ya'ni oyat davomida nima degan? Kim menga osiy bo'lsa, sen o'zing mag'firatlisan, rahimlisan deganlar. Uni halok qilmaganlar-da, osiy bo'lganini ham. İloji borchi, ya'ni o'shaninga ham haqqiga duo qilganlar. Va yana shunday Iso alayhissalom ham: "Azoblasang bandalaring, haqqing bor ya'ni. Mag'firat qilsang, sen o'zing kechirimlisan." degan ma'noda oyat bu. Ya'ni qodirsan sen o'zing azoblayman desang. Farofa yaday, Rasululloh ham qo'llarini ko'tardilar-da, Allohumma ummati ummati deb yig'ladilar. Ya'ni mana Ibrohim alayhissalom ham baribir osiy bo'lsa ham ummatim degandek qildilar-da, Iso alayhissalom ham shunday qildi, osiy bo'lsa ham. Rasululloh sollallohu ham shunday qilyaptilar ya'ni. Alloh azza jalaytki: "Ya Jibril, izhab ila Muhammad va robbuka a'lam fas'alhu ma yubkik." Alloh azza jalaytki Jibril alayhissalomga aytki: "Muhammad sollallohu alayhi vasallamga bor, undan so'ra" dedi, o'zi bilib tursa ham. "Nima uni yig'latyapti?" dedi. Jibril keldi, so'radi. Rasululloh xabar qildilar. Alloh o'zi bilib turgandi. Alloh azza aytdiki: "Ya Jibril, Muhammadga bor, unga aytganki, biz ummatingizni sizni rozi qilamiz, sizni yomon holga solmaymiz ummatingizda." dedilar ya'ni. Demak, Rasululloh ham yomon ko'rgan odamlargina shu jahannamda qoladi. O'sha qolganlar chiqib ketadi ya'ni. Ahrajahu Muslimun an Yunus. سياق ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحوز عند حوز حقدagi rivoyatlar حوز o'zimizdagi حوز ya'ni suv to'dalanadigan joy qiyomatda mahshariga yoqdi bu haqidagi hadislar mutawatir darajada kelgan 30 dan ziyod sahobiydan kelgan حوز haqidagi hadislar Shundan Ibn Umar, Ibn Mas'ud, Jabir ibn Samura va Jundub radhiyallohu anhulardan rivoyat qilinadi. 2101-chi hadis Ibn Umar radhiyallohu anhudan keladi. Rasululloh aytdilar: "Inna amamakum hawdan." Sizlarning oldingizda havz bor qiyomatda ya'ni. Ma bayna va fi hadis Yahya kama bayna Jarba va Azrah. Bu ikkita joy, Jarba va Azrah degan joyni oralig'ichalik bir, ya'ni katta bir masofada. Hadis Fudayl qol, bu Shomdagi ikkita qishloq o'rtasida 3 kunlik bor ekan bu. 3 kunlik yo'l bor shu ikkita qishloqda mana. Demak, havzni uzunligi mana shunaqa 3 kunlik bir masofada yursa bo'ladigan bir uzun havz. Bo'yi ini shunaqa. Keyingi isnod 2105-chi hadis Jundub radhiyallohu anhudan keladi. U kishi aytdilar: "Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan aytayotganliklarini eshitdim. Ana faratukum alal havz" dedilar. "Men sizlarni havzga yetaklab boruvchiman" dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya'ni masalan haligi qadimda cho'ponlar odamlarni yoki qo'ylarni suvga yetaklab borganda xuddi shunday qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni suvga havzga yetaklab boradilar ya'ni. Mana bu sahih hadislarda kelgan. Rivoyatu Zayd ibn Arqam. 2107-chi hadis Zayd ibn Arqam aytadilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Wa nahnu ma'ahu fi ba'di asfarihi fi manzil nazalu. ما انتم بجزء من 100,000 جزء ممن يرد علي الحوض من امتي" sahobalarga qaratyaptilar. Sizlar ummatimdan havzga meni oldimga keladigan ummatni 100 ming juzidan bir juzi ham emassizlar sizlar deganlar. Sahobalarga shunday deyaptilar. Ya'ni bu shunchalik ko'p odam ummatni haqiqatdan ham o'sha suvdan bahramand bo'lishiga dalolat qiladi. Sahobalarga qarab shuncha sahobaga qarab aytyaptilarki, sizlar 100 mingidan biri ham emassizlar hattoki. 100 mingidan bir ham emassizlar degan. To'g'ri-da, haqiqatdan hozirgi kunda masalan qaraysa 1.5 ming yil bo'lib ketdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin. Qancha musulmonlar o'tdi mana. Keyingi soat 2109-chi hadis Abdulloh ibn Amr ibn Asdan keladi. Kishi aytdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Havzi masirati shahrin." Ya'ni bir oylik masofa deyiladi. Yuqorida 3 kunlik masofa deyilgan. Bu zarar yo'q, keyinchalik qo'shib berilgan bo'lishi ham mumkin ziyoda qilib ya'ni. Bir oylik masofa. Zavayahu sava, burchaklari teng, ya'ni ini ham bo'yi ham shunday. Suvi kumushdan da oq, yaltiragan ya'ni. Va xushbo'yligi miskdan da xushbo'y. Va kizanuhu ka'adadi bi'adadi nujumis sama, idishlari osmon yulduzlari adadichalik.
وَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ لَا يَزْمَعُ بَعْدَهُ عَبَدًا Kim şundan bir içse, ondan ki sıra taşına bulmaydı. Başka joyda yok su. Hemen peygamberde uzun havuzu var doğru. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki en kattası. Lekin endi bu o'tgan ummatlardagilarga, o'tgan ummatlardagi payg'ambarning havzidan bahramand bo'ladi agar haqiqiy iymon keltirgan bo'lsa. Rasulullohdan keyingilar faqat Rasulullohga iymon keltirganlargina va amal qilganlargina o'sha suvdan bahramand bo'ladi. 2110 hadis Anas radhiyallohu anhu'dan keladi. Rasululloh aytdilar: "Inna qadra havzi ma bayna Aylata va Son'a il Yaman." Havzimning miqdori Ayla, ya'ni Baytul Maqdis yerlari. Shom yerlari. Va Yamanni Son'a degan joyi o'rtasidagi masofa dedilar. Bu ham shunchaki tashbih, ya'ni misol tarzida aytilyapti. Va inna fi min al-abariq ka'adadi nujumis sama. Unda shunday obdastalar borki, yulduzlar adadichalik. Keyingi hadis Huzayfa ibn al-Yaman radhiyallohu anhu dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Mening havzim Ayla va Adan, ya'ni Adan ham o'sha Yamanda. Shundan da uzoq uzoq masofasi." Dedilar: "Nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, uning idishlari yulduzlar adadidan da ko'pdir va u sutdan da oppoq, asaldan da shirin. Nafsim qulda bo'lgan zotga qasamki, men undan bir kishilarni haydayman." dedilar. Azudu anhu rijala kama yazudu rajulul gharibata kama yazudu rajulu al gharibata min al ibli an hawdihi. Xuddiki kishi begona tuyani o'zining havzidan haydagandek qilib, men odamlarni o'zimni havzimdan ham haydayman dedilar. Ya'ni haligi ummatdan ba'zi murtadlardi. Keladi u ham meni ummatizman havzingizdan ichay deb, begona tuyani haydagandek qilib, uni ham haydayman debdilar. Shunda aytiladi: "Ya Rasululloh, o'sha kunda bizni taniysizmi siz?" deganda Rasululloh ha dedilar. "Sizlar menga kelasizlar g'urron muhajjalin bo'lib." Ya'ni peshonalari, oyoqlari oq bo'lib kelasizlar tahorat asaridan. O'tdi-ku buni hadislarda. Bu sizlardan boshqalarga emas dedilar. Ayni qarang, umrida tahorat qilmay, namoz o'qimay o'tgan odam qaydan taniydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Jahannamga kiradi u. Jahannamga kiradi. Havuzdan suv ichmaydi, haydalanadi. Mana bu Imom Muslimda kelgan rivoyat. Keyingi rivoyat 2113-si Savban aytadilar, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ana bi uqri havdi yawmul qiyamah." Qiyomatda havzimni bo'yida turaman, uqrida, ya'ni shu qarshisida. Undan la'zudu anhu li ahli Yaman, Yaman ahli uchun deb qolganlarni haydab turaman. Ya'ni Yaman ahliga katta fazilat bu. Yaman ahlini endi Yamanlik bo'lgani uchungina shu fazilatga erishilavermaydi. Asli ulamolar aytganki, haligi Yaman ahlida kelgan hadislar ko'pda, al iymonu yamanin deganlar, masalan sollallohu alayhi vasallam iymon yamanda deganlar. U ansorlar asli yamanliklar bo'lgan, ansorlar asli kelib chiqishi yamanliklar bo'lgan, madinaga borib qolgan ular, ya'ni o'shalar nazarda tutilgan deyishgan. Yamanlik bo'lsang bo'ldi degani emas bu. Va o'zi qiyomatdan oldin ham ahli sunna val jamoa shomdan keyin yamanda bo'ladi. Men hadisda kelgan alayki bisham deganlar. Birinchi shomni lozim tut. Fayn abaytum, agar shomni istamasang Yamanga bor deganlar. Iymon Yamanda deganlar. Va qiyomatdan olam Yamandan bir to'p musulmonlar chiqadi. Islom ahliga nusrat berib. Bu haqida hadislar kelgan. Shuning uchun ham o'shalarni fazli sabab qolganlarni haydayman, borsin ketsin qolganlar, yamanliklarga beraman suv deb, o'sha yamanliklarga asrayman deyaptilar mana. Odamlarni asoyim bilan uraman deyaptilar. Undan o'sha ketishligi uchun. Ya'ni boshqalardi, yamanliklarni emas, boshqalardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdiki, uning kengligi qancha ya Rasululloh deganda aytdilar: "Min maqomi ila umman." Shu joyimdan ummongacha dedilar. Hop. Yaqutu fi mizabani yumaddani min al-janna. Yamuddani min al-janna. U havzga ikkita mizob, ya'ni irmoq tushib turadi, uni jannatdan to'ldirib turishadi havzni, ya'ni. Biri tilladan, boshqasi kumushdan bo'lgan mizob, ya'ni bir nav deganida mizob. Shundan haligi jannatda unga suv tushib turadi. Imom Muslimda kelgan rivoyat bu. 2113 hadis. Men o'sha ekan, o'qib o'tirmaymiz. U 2115 ham shu hadis ekan. Xo'p, 2116 hadis. Inni atma'u an yakuna hawzi inshaalloh awsa' ma bayna aylati ila al-Ka'ba debdi. Meni havzim umid qilamanki, Baytul Maqdisdan Ka'bagacha bo'lgan joydan da keng bo'lishligini va unda
yulduzlar adadan da ko'p idishlar bor dedilar. Bu ham o'sha hadis ekan. 2118 hadis Abu Said radhiyallohu anhu dan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innali hawzan tuluhu ma baynal Ka'ba ila Baytul Maqdis." Mana ochib keldi. Meni hawzim bor, uning kengligi, uzunligi Ka'badan Baytul Maqdisgacha. Tashbihni ham qarang, faqat shu narsalar o'qishtirilgan mana. Ya'ni Ka'ba, Baytul Maqdis. Masalan, joy ko'p-ku o'qishga. Aslida buni shuning uchun ba'zi ulamolar aytganki, ana shu joy shu o'zi bo'ladi hawz deyilgan. Sharaf bu. O'sha joyda mana o'lib ketgan shahidlar, qancha-qancha shahidlar ketyapti bu yerlarda. Solihlar hammasi shu yerda, go'rlari, o'liklari, jasadlari. Ana shu joy hawzga aylanadi. Ushlarning qoni yoki boshqasi sharofatidan. Sutdanda oq dedilar. Sutdanda oq. Idishlari yulduz adadichalik. Har qanday payg'ambar ummatiga duo qiladi. Ummatini chaqiradi yani, yoki shunday desak to'g'ri, ummatini chaqiradi. Har bir payg'ambarning hawzi bor. Ulardagi ba'zilariki faminhum man yatihi fil fi'am minan nas, bir tub odamlar keladi, ba'zilariga bir guruh odamlar keladi, ba'zilariga bir nafar odamlar keladi, ya'ni har xil adatlari. Ba'zilariga ikkita bitta odam keladi hatto kelyaptilar havziga. Iymon keltirmaganda boshqa ya'ni. Ba'zilariga esa birov kelmaydi ham hatto ki. Ya'ni iymon keltirmagan hech kim ya'ni. Fuqol qad ballaght. Men yetkizganman deyiladi baribir. Va inni aksarul anbiya'i tab'an yawmil qiyamah. Qiyomatda men shu anbiyolar eng tobisi ko'paman dedilar. Hop, keyingi hadisni o'qidik shu ma'nosida. Keyingi hadis ham shu ekan. Hop, 2120 hadis Ibn Umar radhiyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Hawzi ma bayna Adan va Amman." O'sha abrad min as-salj ahla min al-asal. Muzdan da sovuq, asaldan da shirin, miskdan da xushbo'y. Uning idishlari yulduz adadichalik, kimdan bir qultum ichsa undan keyin tashna bo'lmaydi. Avvalun nasi alayhi wurudan sa'alikul muhajirin. Birinchi bo'lib o'sha havzga keladiganlar faqir muhojirlardir deganlar. Sa'alik degani so'g'uk degani faqir degani. Birinchi bo'lib havzga keladiganlar. Qala qolaman hum ya Rasululloh. Kim bular deganda aytdilarki, ash-sha'isatu ru'usuhum, sochlari tuzigan, ash-shahbatu wujuhum, yuzlari suvligan, ad-danisatu siyabuhum, kiyimlari kir. Shunday odamlar degan. Mana dunyoda hozirgi qayang qasang'ilar degani. Vatangadolar hozirgi tilda aytganda. Alladina la tuftahu lahumul abwabu sudud. Ularki berk eshiklar ularga ochilmaydigan. Hamma joyda quvg'indi shunaqangi odamlar. Wala yankihunal mutana'imat. Ne'mat ichida yurgan ayollarga uylana olmaydigan. Ya'ni kazo-kazo xotinlarga uylana olmaydigan odamlar. Alladina yu'tuna kulla allazi alayhim. Ular shunday kishilarki zimmasida nima bo'lsa bergan, lekin o'zini haqqini kerak bo'lsa olmagan odamlar deganlar. Talashib tortishib meni haqqim seni haqqim qilib yurmagan. Bergan hamma haqqini bergan o'ziniki kelib olmay ham ketgan ya'ni. Birinchi bu amshular so'qolinadi. Xo'p. 2120 asar Abdulloh ibn Rumiy aytadilar: "Kuntu inda Anas ibn Malik." Men Anas ibn Malik oldida edim. U kishining oldiga bir kishi kirdi. "Ya Abu Hamza," dedi. Anasga aytayapti. Men bir qavmlarga o'qitdim shafoatni, qabr azobini yolg'on deyapti deganda Anas aytdiki, ana o'shalar kazzoblardi, ular bilan o'tirmadi. Hop. Nimaga endi bu biz bobga kirib ketdi bu qabr azobi, shafoat. Bu o'tgan zamonlarda yozilgan kitoblarda ulamolar yozganda hali hozirgi zamondagidek xayolga kelgan gapni yozib ketavermaganda. Biz xosatan Imom Buxoriyning kitobini o'qisangiz, o'sha hadislarda keyingi bob bilan avvalgi bobga shunaqangi bog'liqligi bo'ladiki, shu bob tugatayotganda keyingi bob nimaligiga ishora qilib o'shanga tegishli hadis keltirib qo'yadi. U o'sha narsaga ular nihoyatda e'tibor qilgan. Hech narsani behudaga hozirgidek o'xshab kitob chuzish uchun yozavermagan quruqqa. Juda e'tibor bilan yozgan. Mana bu ham hozir shuni e'tiborga olyapti. Avvalgi bob o'tgan bob shafoat haqida edi-yu. Keyingi bob nima haqida? Qabr azobi haqida. Shunga ishora qilib avvalgi bobga ishora qilib mana shafoat, keyingi bobga ishora qilib qabr azobi ni o'z ichiga olgan hadisni topib keltirib shunga tiqib qo'yapti shu bobni ichiga hozir. Bu hozir o'zicha uzib yulib keltirmaganmi? Shu hadis topish kerak, o'shani topib keltirgan. Shu uchun ham Imom Buxoriy ham o'sha kitobini shu umr mobaynida yozib chiqqan. 6000 ta hadis yozish nima o'zi aslida masalan? Bir haftada yozib qo'ysa ham bo'ladi. Umr mobaynida yozgan sababi ham shu. Hadislarda hammasini shunaqa tartiblab chiqishgan. Keyingi bob qisqasi mana qabr azobi haqida. Şöyle toktayım da inşallah.